Assalomu alaykum. Qandaysiz, aka, charchamasmi? Ishlar zo'rmi? Mana apparatni ham ishga tushirdik. В общем, удар, bu ta'riflashga til ojiz deydi-ku. Gap yo'q. Души quyadi. Mana quyganlarim. Quyishini qarang. Taniq, чётки. Mana o'zimdagi apparatlar. Плазморез, Risanta полуавтомат, Jastik сварочный аппарат. Endi pastdagilar 220 учебный. Mana shu mo'jazgina ustaxonamiz bor uyda. Mayda chuyda ishlarni qilyapmiz. Sizga katta rahmat. Sog' bo'ling. Nasib bo'lsa, yana may oylariga ночёвка bilan, bolalar bilan aylanib borib qolishimiz mumkin. Butun O'zbekistonni aylanib chiqamiz, nasib, dam olishda.